O, uni man yozganman, unchalikni. Xarakterni man berganman Senurga. Hamma Senurni maqtayapti, voy. Mani ham maqtaysiz, mana o'shani topib oldimda, o'shani qo'yib berdim mana. Lekin zo'r rep olarmikan, qara. O'ziga yaxshi komment skrinshot qilganda, manga kelganda gugurt choppa. Man gugurt chopmasman. Ana endi gugurt cho'pi va it chacha bo'ladi. Round. Endi ko'nglim joyiga tushdi, bu videoni qo'yasan endi. Kim bu bolaga ответ bo'pti-yu? Да. Ataylab o'sha joyda kim bu bolani olgan joyimizda olganmiz va bunga juda ham ko'pchilik e'tibor beribdi, sizlarga qoyil. Sizlarga rahmat. Negativ yo'q? Кстати, negativ почти topmadim man. Rostdan. Qiynalib ketdim, ha. Nimaga? Nimaga bizga negativ yozishmadi? Без Что-то man so'kkanlar bor, но ular negativdek qabul qilmadimda. Bitta ma'noli bir nimadir yozganmi desam, yo'q, unaqa narsa. Man что-то siqilib qolman negativ yozishmaganiga. Yo, уже taqdirga tan berishdi deb o'ylayapman. Mana bu foydasi yo'q, baribir shuni aytarkan deyishyapti. Лучше maqtab ko'ramiz.